Haqiqatan ham bu krossi, bu brend krosslarini, krosslar haqida har xil maqolalar, kitoblar, mana gazeta o'qirgan klientlar bo'ladi. Buni biladi kenguru va o'shaning uchun ham aktual maqolalari yozilgan gazetachasini qo'shib beryapti va bu ingliz tilida. Men nimagadir ham nemis tilida deb o'yladim, kutdim, lekin internatsional brend nemis tilida. Qo'shimcha nakleykalar ham qo'shib berilyapti, qo'shimcha ip ham bordi, lekin nimadir ham bu rasvetkasi chiqmadi. Aynan ushbu qo'limdagi 40 rasvetkasida boshqa qorasida misol uchun ko'rdinglar qo'shimcha ipni chiroyli obrovodga qilgan. Xo'p, aylantirib krossni ham ko'rsatishga uspet qildim. Mana bunaqa kojadan hamda plashovka materialdan tashkil topgan oyoq kiyim $119 sotildi. $200 ga yaqin yuradi. Model Coil R3 bo'ladi. Birlarni kiyganlar maza qilgansizlar, sababi ichida mana bunaqa Dinacoil degan sistema bor. Dinacoilni katta qilib birinchi betga tushirib qo'ygan, ya'ni mana bu ichidagi qizil sistema Dinacoil bo'ladi, ya'ni Air Maxga o'xshagan sistema, lekin Air Maxdan yumshoq bo'lgan sistema. Undan tashqari mana bu ko'piga ham yaxshigina yumshoq ko'pi va oyoqlarga ustalik komfort ta'minlangan. Tilini qaranglar, seriya qilib chiroyli qilgan va cho'mchachasi, ya'ni Kenguru brendining anaqa cho'mchagi bor. Bemalol bir ikkita Franklinlarni tiqib qo'ysanglar bo'ladi ichiga. Qora spoiler ham o'ziga yarashib turibdi, anaqa jabralari bilan va oyoq kiyim общий planda mo'shni ko'rinishga olib kelingan. Buni saru yashil hamda kulrang rasvetkasini ham ko'rsatdik va bugun obzorda qora hamda ushbu milk молочный rasvetkasi tavsiya qilaman.